Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va yurtdoshlarimiz. Bugun 2026-yil 14 yanvar, haftaning 3 kuni, Xorazm Tuproqqal'a Pitnak bozorida shunday eshiklarimiz, kursilarimiz, ustallarimiz bor ekan. Shularni bir narx-navolarni ko'rsatib o'tamiz. 8000 so'mdan ekan bular. Asiladigan xillari. Taylandda narsani qo'ysangiz bo'ladi. Bolt gayka bo'lib жатыр beshta. Mustahkam. Bir joyida samolyot ishlanmagan, butun bolt gayka bilan xonani joyida turadi. 8000 so'mdan. 800 000 so'mdan доставка etib olib beramiz. Bularimiz 250 ming so'mdan ekan bu ustallarimiz. Yeni uzunligini ham aytib berasizmi bularni? Eni 80, uzunasi 140. 80 1 40 ekan. Hammasi ichida доставка. Eshiklarimiz necha so'mdan? Eshiklar har xil. 1 million 300 ming so'mga bor. 1,5 million. Shundan bir yandan 2 million so'mga bor. Bular insholar necha so'm? Zamokli, dishnorak, наличник, koronasi hamma shuni ichida. Shu bir yandan aytib berasizmi bularni? Bu yana 2 million so'm. 2 million so'm. Shu hamma ichida установка si. Bu bir Установка, доставка ichida. Ama доставка si, установка si, zamoki, dish korona наличники. Bu 1,5 million so'm. 1,5 million Tamam, ekan. bu 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm ekan har ikkisi. Borib o'lchaymiz. Xohlagan размер i. Xohlasangiz uni oq aytamiz. Xohlasangiz коричневый цвет, серый цвет, farqi yo'q цвет ini. Rangini farqi yo'q. Xohlaganini beramiz. Bu yerda katta ustallarimiz ham bor ekan. Bular necha so'mdan ustallar? Ustallar eni 90, uzunasi 275. 90 275 ekan. 275 500 ming so'm. 500 ming so'mdan. MDF xilisi bor, laminat xilisi bor. Ikkisi ham bahasi bir. MDF, belgisi laminatmi? Laminat. Tamam. Bular ham 500 mingdan ekan. Tamam, 500 dan, tamam. Keyin o'zi 90 185 lik ustallarimiz bor. Bu 350 ming so'm ustida turgan. 350 ming. 350 ming so'm ekan bu ustallarimiz. 450 ming so'm ekan. 450 ming. Ustida guli bor. Shkafimiz 1 million 200 ming so'm ekan. Ular ham yana quloqlarini yaxshisidan qo'yilgan. Demak, jol ursangiz ham yana yapilmaydi. Misol yosh bolalar yana jol urib beklaydi, beklaydi. Bu yana o'zi kavuchikli, o'zi yapiladi. Ular yana jol yapsang o'zi yapiladi. Доставка. 1 million 700 ming so'm ekan. Bundan fatmalarından qo'ysangiz ikki dona, ikki bo'lakdan girizib chiqargandan ham yaxshi, xohlasa bo'lak etib qo'ysam bo'ladi. 1 million 900 ming so'm ekan bu. Bu 1 million 900 ming so'm кухня mebelimiz. Bu akril bu. Hamma joyi кухня bo'lib joylangan. Hamma joyi кухня. Mana yaxshi quloqlardan qo'yilgan. Laminat emas, akrildan joylangan. 1 million 900 ming so'm, eni 160lik. Shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. 97 dan 859 06 87, 88 dan 360 27 00. Savdolarimiz bersin.